Biz oilada sog'lom bolalarimizga ham ozgina bo'lsa ham qiynalamiz. Bu yerda bitta guruhda 10 tadan bolalarimiz mavjud bo'lgan. O'ziga yarasha xarakterga ega bolalarimiz. Endi ko'ynalarga qarab, har bittasini o'zini holatiga qarab turib, moslashib turib gaplashamiz. Kun davomida birga ishlaymiz. Ertalab 8 dan ishga keladigan bo'lsak, biz guruhga kiradigan bo'lsak, bolalarimiz salomatligi qanaqa, holati qanaqa deb so'raydigan bo'lsak, yugurib kelishadi-da, aya manzur degan o'sha o'zlarini gaplarini aytishadi, imo ishora orqali qilishadi. Endi to'g'ri, biz bolalar uyida gapira olmaydigan, lekin o'zini yuragidagini o'sha bizga tushuntira bila oladigan bolalarimiz bor. O'ylab qaraymiz, to'g'ri, endi bo'lagi ham oson emas, lekin bizni ona yoki ayasi deb tan olganligi uchun biz ham o'zimizni mehrimizni beramiz. Ba'zi bir insonlarimiz noshukurlik qilishadi. Shunda aytamizki, bir marta bizni bolalarimizni ko'rsa, Xudoga ming qatla shukr. Shundoq yetti muchalim sog' yoki bir ishga o'zim mos ekanman degan hissi o'zlariga sindirish kerak. Imkoniyatdan chetda qolgan demaymiz. Iloji boricha aytamiz. Sherayt ayadi o'zlarini imkoniyatidan kelib chiqqan holda buyuramiz, shuni qilishadi. Bularni yashashdan maqsadlari juda ko'p. O'ylab qolamizda, bular ham shu yerda ko'rib, agar shunchalik holatda shu ishga layoqati bo'lyaptiki, kelajakda agar 100% sog'lomlashib ketadigan bo'lsa, bu bolalarimizdan juda ko'p narsalarni kutamiz. Kimyo 18-yilda shunaqa holat bo'ldiki, fransuz mutaxassislar tomonidan kardiojarrohlik amaliyoti o'tkazib beramiz deyishdi. Biz bordik, aksiyada ishtirok etdik. Shunda Rahimjon degan bolamizni shaxsan o'zim ishtirok etdim. Bolamizni olib kirgan paytimizda 9,5 soatdan oshiqroq operatsiya bo'ldi. Mutaxassislar aytishdi, chiqib xonangizda bemalol o'tirib turing, siz ham qiynalib qolasiz bolaga qarash jarayonida deyishdi. Bitta ona bolasini operatsiyaga kirgizib yorganday xavotirda bo'lib turdim. Xudoga shukr, bolamiz sog'-salomat chiqdi. Hozirgi kunda bolamizni parvarish uchun uylarga berganmiz, ota-onaligi ham xursand bo'lishdi, bizdan minnatdor ham bo'lishdi. Bizda sharoitlarimiz juda ham yaxshi. Bolalarimizga hamma narsa yetishadi, faqat o'z ota-onasini mehr muhabbatiga muhtoj bolalarimiz. O'sha mehrni biz beramiz, lekin baribir yuragida o'zimmi onam bo'lsa-ku, o'zimmi dadam bo'lsa, o'zimmi oilamga ega bo'lsam-ku deydi. Lekin bizda bu yerda oilasidan juda ham mamnun bu yerda yashaganidan. Baxt tushunchasi ertalab turganingizdan, o'zingiz sog'-salomat turganingiz o'zi bir baxt. Sizni dunyoga keltirgan, sizni 9 oy qornida ko'tarib yurgan onangiz bor. Onangizga bir bor qarab turib, onajon, men baxtliman deyishingiz, onangiz yoningizda turishi ham bu baxt. O'zingizni sog'-salomat ko'rishingiz, o'sha oynakdan qarab turib, o'zingizga ozgina bo'lsa ham ta'sirli gapatsangiz, siz o'sha kun bo'yi shuncha baxtni o'zingizga olar ekansizki, bu baxtni chek-chegarasi bo'lmas ekan. Yetti muchali sog' odamlarga nima degan bo'lardim? Avvalambor qo'l-oyog'ingiz but, shunga Xudoga shukr deyiladi. O'shani o'zi katta bir baxt. Yashashdan maqsad o'zi uchun emas, o'zgalarga yaxshilik qilish ham bir